O'zingizga ashka yarashganiga 1 dan 10gacha ball berasiz. O'zimga 10dan 8, 10dan 7, 8. 7mi, 8mi? 7. Mana shu bolaga ashka yarashganiga 1 dan 10gacha ball bering. Bilmayman. 6. O'zingizga necha ball berishadi deb o'ylaysiz? Bilmayman. 5, 6 bersa kerak. 5mi, 6mi o'zingizga? 6 bersa kerak. Ну, от 1 до 10 сколько 10 баллов? Баллов. 10 баллов. А себе сколько поставили? 10 баллов, 10, да. 10 из 10. 7. O'zingizga necha ball berishadi deb o'ylaysiz? Hozir mana shu. Ha, mana shu ashka yarashganiga. Bilmadim. Menga ham shu 7 bo'lsa kerak. 7 bo'lsa kerak. Sizga agar ochko kerak bo'ladigan bo'lsa, Tashkent Opticalga murojaat qilishingiz mumkin. U yerda chegirma narxda ochko sotasiz. 8, bilmayman. 10da 8. O'zingizga necha ball qo'yishadi deb o'ylaysiz? 5mi, 4? 5. 7. O'zingizga necha ball berishadi deb o'ylaysiz? Menga? 6. 6. Ну, 8. 8 из 10. А вам сколько поставили, как вы думаете? Мне? Да. Не знаю. Все поставили? Обычный клуб 5. 5 qo'ygan bo'ladi. O'zingizga necha ball qo'yishadi deb o'ylaysiz? 10ta. 10 qo'yishadi. Siz bu ishtirokchimizga necha ball qo'ygan bo'lardingiz? Kommentariyada fikrlarni yozinglar.